O'ligimiz chiqmasa bo'ldi deydi. Senga bekor ishonibman-da, eh, tentak. Qara, kelib qoldik. E. Hech narsa qilmaydi, ketdik. E, факел. E. Qonmi? Qon? What? Qon? Факел. E, qon ketdi, iz bo'lib ketgan ekan. Senga bekor ishonibman. E. Tentak. E, meni aytibsan, o'zing ham rozi bo'lding-ku. E, men senga ishonmadim. E, senga farqi yo'qmi? Nima, e, baribir ham ketdikchi, man orqasidan yuraverchi. Lekin bu yangiga o'xshayapti. Fu, sassiq. Вообще. E, uy bor ekan. Uy. E, to'xta, стоп, to'xta, to'xta. Nima? Tashlandiq uyga o'xshayapti. Ha, ketdik, qo'rqma. E, Bu Odam suyaklarimi? Ha? E, men tezroq ketaveraman. E, to'xta, E, to'xta. Baribir deraza. e, Qo'y, tentak. What? Rico? E, qo'rqityapsan meni. E. Rico. E, Rico? yur, Jahongir. Nima? Tentak. Ana u yerda nimadir bordi. Tentak, tentak. Tentak. Bunday bo'lma. Ey, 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 yugur, yugur, yugur. Yaxshisi bu yerdan ketish zarur. Ha, seni gapingni bekor ko'raman. Keldik, birov aytdimi? Sen o'zing sen kir deding-ku. Tentak bo'lib qoldingmi? Muhim emas, muhim emas. E, Rico, Ha, biza qaytishimiz kerak. Nima? E, sen rostdan ham Yo'q, ahmoqsan. Gapga kir, gapga kir, qaytish zarur. Sen Qaytmasak shunchaki ahmoqsan. bo'lmaydi. Ahmoqsan sen shunchaki. Qaytmasak bo'lmaydi deyapman, Rico. E, qishloqqa borgim kelyapti meni. Bilyapsanmi, biza sen ko'rdingmi o'sha maxluqni? Yo'q. Men ko'rdim. Qaytmasak bo'lmaydi, Rico. Наоборот, ko'rmagan odam qo'rqmasligi kerak. Sen Ketdik, ketdik, ketdik. sen rostdan ahmoqsan, mayli, ko'ndirding. Qaytib u narsani nima qilish kerak? Nimadir xullasda borish kerak. Tilim ham aylanmay qoldi. Asta-asta boramiz, ey maxluq. To'xta, mana факел buzib olaydi. Ke, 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 ke. Rico, o'tirib ber. Asta, asta. Uyda bo'lishi mumkin. E, men ketdim men, bo'pti. Uyda hech kim. Oy! Oy! Oy, o'laydi. E, tentak, tentak. Oy, o'laydi. E, qo'ychi, Jahongir. Eshikdan kim qarab o'tirgandi? Oy. E, tentak, ahmoq shunchaki. Rico, bu yoqqa kel. E, endi men qo'rq. Voy, e, Oy, Rico, bu yoqqa kel, tentak. Nima, nima, nima? Yur, chiqdi, yur, uyga, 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 uyga. E, tentak uyda o'tiribdi. Uydami? Qanday? E, Qanday sizga men факел? Факел oldim deganmidi? Mana qara, mana. Mana. Rico, hazillashma, sen факел ni olganding yoki olmaganmiding? Olgandim. Mana vaqt turibdi-ku. Balki o'zingnikidir. Men olib Rico, chiqmadim. hazillashma, ket. Bu yerda hayot mamot masalasi ketyapti. Qonni men qo'ydimmi? Men qo'ydimmi? Men qo'ydimmi qonni? Bilmayman, lekin sen Bola ko'rgan narsani ko'rmadingmi? U shuni aytyapman, bo'ydan beri bitta maxluq bor deb. Kishi og'zi kattamidi? Ha, uyda o'tirgandi. Men qo'rqyapman, bo'ru, Rico. Ha, mayli, mana факел bor. Men olaman buni. Men olyapman, ko'ryapsanmi? Bo'l, Oldim. oldik. Ko'rding ham bo'yla sen ham. Da, oldim. Endi ketishimiz kerak. Lekin Rico, Ha. baribir o'sha maxluq nima edi? Yoki Bo'lmasa, Rico, menimcha ketdik. Qayta borib Ha, boryapman. Tezroq kiyay. Menga tegdi, tezroq. Hozir qilsak bo'lmaydi. E, men qo'rqyapman, orqaga qaytaman, bo'ldi. Ey, bu yoqqa garang. E? What? E, hammasi olib tashlabdimi? Mana bu yerda qabr. Lekin bitta E, sandiq. E, sandiq paydo bo'libdi. Ochchi. Kitob. Bolta. Sen boltani ol. No. O'qiymiz. E, tentakka o'xshab men ham yeyman hamma narsa. Och. Ochayim. O'qib beraymi? Ha, o'qib ber. Endi sizlarni ko'rdim. Bu yerdan qocha olmaysizlar. Qaytashi. Nima, nima? Nima, nima, nima? Hali. Turganlar. Endi sizlarni ko'rdim, bu yerdan qocha olmaysizlar. Nima demoqchi bu? Kitob. Bo'pti. Ketdik. Riko, bu yoqqa chi. Jahongir, Jahongir, keyin, keyin. Факел. Факел. Yo, факел qo'limda turibdi, факел. Факел. Yana bitta ol. To'xta, balki shu факел dadir. Bu yerda emas. Bunda emas. Balki U uyda nimadir yashirilgan menimcha. Kettikcha uylarda birinchi uyni qarash kerak, balki. Nimagadir факел judayam chiqaveryapti. Uyda orqalarini bir qarash kerak. Yaxshi. Hech qayerda hech narsa yo'q. Kecha. Uyda orqalari. Balki mana. Voy, voy, mana turibdi. Uyga kiramizmi? Uzr, uzr. Endi oningga. Yo'q, qarang, oningga ham buraya. Ey, nima qilamiz endi, Riko? Man juda qo'rqyapman bari. Riko, manimcha kut qisib o'tirish kerak joyga bekor sen bilan keldim bari. Seni deb bo'ldi, ahmoq. Jin chaqiramiz deding-ku o'zing. Men senga ushlamagandim, lekin sen o'zing. Haqiqatligi, men chaqirganim yo'q, hali hech narsa qilganim yo'q. Riko. Hoy, iltimos, iltimos. Riko. Mana endi o'tiruvdik. Qani? Joyini bosma. Nima qilamiz, Riko? Bu yerda quyon qilish kerak. Quyon qilish kerak, quyon. Ha, qoch endi. Ertalab tushyapti. Ertalab tushyapti. Mana qo'yit. Ertaga qaytib kelaman baribir. Bu yerdagi sirni bilish kerak. Ertalab bo'ldi. What? What? Hoy. Kechqurun. Jahongir. Riko. Nimalar bo'lyapti? Ya, bularga ishonmayman, bularga ishonmayman. Hayotda bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Yo'q, tushim emas. O'ldirmoqchimisan, tentak o'zingni? Yo'q, tushimligini ko'rmoqchiman. Balki tushim bo'lsa-chi. Tushunmas, tentak. Kel, kallangdan tur edi. Tush. Oyog'im og'ridi, demak tush emas. Ah. Oyog'im. Факел ni yana paydo Yo, boyagi. Qo'yavdingmi? Balki daraxtni o'zi nimadir qilarmiz. Mana daraxt yoki o'zi buzilgan yoki Kaluchdagida daraxtni olamiz va bitta nimadir qilish kerak. Bilmadim. Bu o'tdan tezroq ketib qolaylik. To'xta. Kaluchdagida hozir.